Qo'rqib qoldim, nima deyishni ham, nima qilishni ham bilmay qoldim o'sha payti. Sankt-Peterburgda sotilib ketgan bola xo'rlangan, tayoq yegan. Ikkovimiz bir birimizni tushunmadikmi yo qandaydir bir gapimiz gapimizga to'g'ri kelmadimi? Har doim ham men siz xohlaganday bo'lavermaydi. Ekan mana ukamiz meni uyimgacha kelibdi. Butun O'zbekiston xalqidan kechirim so'rayman. Aka ukalar, kecha videorolik chiqargan edik. Sankt-Peterburgda sotilib ketgan bola xo'rlangan, tayoq yegan. Marhamat, videoni ko'ringlar. Hamma fikrini kommentariyaga yozib qoldirsin. Har doim ham men siz xohlaganday bo'lavermaydi. Hayotda shunday o'nqir-cho'nqir yo'llari bo'ladi. Da, jaydari yigit ekan, borgan, qo'rqitmagan ekan. Xullas kalom, videoni ko'ringlar, like bosib tarqatib qo'yinglar. Internetga рек ka chiqib ketgan mana ukamiz meni uyimgacha kelibdi. Internetga kirolmabdi. Mana oshnalari bilan kelgan mana shu yerda. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, yurtdoshlar. Endi men ko'p qiyinchilik ko'rganman, ko'p nima qilib ko'rganman. Ikkom, mana shu Baxtiyor ikkovimiz o'rtamizda anglashilmovchilik, tushunmovchilik bo'lgan. Qo'rqib qoldim, nima deyishni ham, nima qilishni ham bilmay qoldim o'sha payti. O'sha olgan video olgan odamga qo'rqqanimdan aytib berganman. Butun O'zbekiston xalqidan kechirim so'rayman. Men hech bir o'zi uncha muncha chekkaga chiqib nima qilmaganman. Oilaviy sharoitim og'irroq, kattak. To'rtta farzandim bor, shuni boqish maqsadida kattak ro'zg'orimni bir oyoqqa qo'yib olmoqchi maqsadimda Baxtiyorni oldiga, Baxtiyor ismli shaxsni, insonni oldiga boruvdim, ishlab pul topib kelaman deb. Ikkovimiz bir birimizni tushunmadikmi yo qandaydir bir gapimiz gapimizga to'g'ri kelmadimi, shu munosabatimiz tufayli bir birimiz bilan kelishmay, kelisholmay qoldikda, tushunib tushunmay har xil narsalar gapirib anaqa qilib qoldik. Uzr, O'zbekiston xalqidan agar bezovta qilganimizdan kechirim so'rayman. Bu Bobomurod do'stim bo'ladi. Birga o'qiganmiz maktabda, bir qishloqda turamiz. Bu Baxtiyor ham bizni hamsoyamiz bo'ladi. Ular ham hammamiz bir qishloqda turamiz. U ham bir noto'g'ri anaqa qilmagan. Buni ham bir ishlab oilasiga, buni oilasida katta yetishmovchilik bor haqiqatdan. Bir bolali bo'lsin turib, u oldinroq ishga ketgan, bir ikki marta ishga borib ishlagan, buni chaqirgan. Bu ikkoni orasida katta kelishmovchilik bo'lganda, hech qanday bir anavi unday narsalar bo'lmagan. Просто chiqib ketganda u. Buni gapini bilib bilmay gapirib yuborish onasiga ega. Shuning uchun butun vatandoshlarimizdan uzr so'rayapti.